Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni otliq guruhi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2001-yil 31-maydagi O'zbekiston Respublikasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligining 2003-yil 23-aprel kungi 125-sonli buyrug'i bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar idoralarining patrul post xizmati to'g'risidagi nizomining 1-bob 15-bandiga asosan otliq yo'nalishlardan doimiy ravishda foydalanish maqsadida 2006-yilning 6-iyun kuni tashkil etilgan. Bugungi kunda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni ijtimoiy, siyosiy, ommaviy madaniy tadbirlarni o'tkazishda xavfsizlikni ta'minlash otryadi otliq guruh xodimlari tomonidan jamoat tartibini saqlash, shuningdek ommaviy tartibsizliklarni oldini olish maqsadida xizmat yo'lga qo'yilgan bo'lib, hozirda 10 nafar xodim xizmat qilib kelmoqda. Shuningdek, otliq guruhida 12 bosh xizmat otlari xizmatidan ham foydalanib kelinmoqda. Xizmat otlarini yozda va qishda boqish hamda parvarishlash uchun ajratilgan maydon hamda otxonalar mavjud. Bundan tashqari patrul post xizmati batalyoni otliq guruh xodimlari tomonidan Andijon shahri hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlash hamda hududdan oqib o'tuvchi anhor, kanal va suv yoqalarida fuqarolarning cho'milishi va uning atrofida spirtli ichimliklar ichilishining oldini olish maqsadida keng ko'lamli profilaktik tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bu kabi olib borilayotgan ishlardan asosiy ko'zlangan maqsad odamlarning xalqimizdan rozi bo'lib, tinch-totuv yashashlariga ko'maklashishdan iboratdir.